Assalom yıldızlı yer tomosmani sevgi ve muhabbat bog'ining ikki mehmoni karnay sirnaylarning ajib sadosi va ushbu kechamizning barcha a'zosi avvalambor assalomu alaykum yaqin yiroqdan shahar va qishloqdan bir-birlaridan ulug' qadamlari qutlug' bo'lgan quyoshli o'lkamizning farishtali odamlari mana bugun faizli xonadon yaratgan qodir Allohning nazariga tushgan el ardoqlagan eng baxtli xonadonlardan biri bo'lgan yaxshi kunlarga yetgan yomon kunlardan o'tgan bugungi baxtli faizli xonadon Hazret Kuluflar Xonadoniga, yani qolaversa, Maham akamiz hamdi, Zulfiya xonafamizning faizli xonadonlariga, qadam ranjida qilgan, barcha aziz mehmonlarni, mana shu to'y sohiblari nomlaridan, xush kelibsizlar deymiz. Bugun yozilgan to'kin dasturxon, barchalari sizlar uchundir. Ushbu oqshom, yaxshi niyat bilan, bugungi baxt deb ataligan baxt davrasiga qadam ranjida etgan ilk qadamini qo'ygan hurmatli kuyov to'ra ukamiz Abbosjon hamda uning bir umrlik sevikli yori bo'lib bosh yerga tekkuncha ta'zimlar qilib turgan hurmatli kelinchak singlimiz Dilafruzxonlar o'zlarining hayotlarida bir marotaba bo'lib o'tadigan baxt deb atalgan baxt to'ylarini yaxshi niyatu orzu umidlar ila nishonlamoqdalar hurmatli aziz kelin-kuyovlar baxt to'yingiz muborak bo'lsin baxt uyingiz nurlarga to'lsin yaratgan qodir xudo baxtingizni bersin eng yomon kunlaringiz mana shunday o'tsin muqaddas zamin ustida yurgan musaffo osmon ostida turgan har bir mo'min va musulmon bandani mana shunday nikoh to'ylariga yetkazsin xudo aziz kelin-kuyovlarimiz hech qachon bir-birlaridan bo'lmasin juro bugungi baxt deb atalgan baxt to'yimizga kelgan hurmatli video kamerachi do'stimiz Arslonjon nomidan hamda Kapro Media nomidan aziz kelin-kuyovlarimizga bitmas tugallanmas baxtlarni so'raymiz hurmatli aziz kelin-kuyovlar baxt yo'llaringiz ochiq bo'lsin aziz insonlar keling endi aziz do'stlarga aziz kelin-kuyovlarga baxtlar tilaylik muhabbatdan ustun taxtlari tilaylik mana shu kunga yetkazgani uchun yaratgan qodir xudoga tangri Allohga shukr qilaylik hurmatli aziz kelin-kuyovlar bugungi baxt deb atalgan baxtli joylaringizga o'tirib olishlaringizga ijozat bergaymiz marhamat aziz kelin-kuyovlar hamda do'stu dugonalari o'z joylaringizni egallab o'tirishlaringizga ijozat bergaymiz mana bugun ko'ngilga shirin so'z solgan to'yga to'yona olgan xizmat qilishga shaylangan o'zining chiroyli kuylari bilan san'at osmonida baland parvoz qilayotgan hurmatli xushovoz xonanda Sobirjon Abduxoliqov rahbarlik qilayotgan sorbon guruhi barcha aziz mehmonlarimiz uchun kuylar bo'lsin kuylari ko'klarga yetsin bugungi baxt yo'liga qadam qo'ygan hurmatli aziz kelin-kuyovlarimiz har doim baxtli bo'lsin baxt uylari nurlarga to'lsin bugungi baxt davrimizga qadam ranjida etgan barcha aziz mehmonlarimizni yaxshi niyatu orzu umidlar ila bugungi baxt davrasiga da'vat etamiz sizlar uchun hurmatli xushovoz xonanda tinglang azizlar chin dildan kuyganlar uchun yarim ko'ngli yarim kuyganlar uchun barcha aziz mehmonlarimiz uchun hurmatli xushovoz xonanda Sobirjon Abduxoliqov kuylar bo'lsin